Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz avtomatlashtirish vositalari va elektr qurilmalarining diagnostikasi. Reja, avtomatlashtirish tizimlari diagnostikasi asoslari, diagnostika o'tkazish jarayonining etaplari. Avtomatlashtirish tizimlarining diagnostika asoslari, texnik obyektlar holatini tasniflash, avtomatika tizimlarini diagnostika qilish jarayonining asosiy bosqichlari. Ya'ni avtomatlashtirish tizimlarining hayotiy siklining turli bosqichlarida texnik diagnostika qilish, avtomatika tizimlari va elektron komponentlarning ishdan chiqishini tahlil qilish, avtomatlashtirish tizimlarining rivojlantirish bosqichlari va sifatini boshqarish tizimlari, o'lchash, nazorat qilish va sinovdan o'tkazish, boshqarish turlari, avtomatlashtirish tizimlari va boshqarishda mikroprotsessorlarning imkoniyatlaridan foydalanish kiradi. Mana avtomatlashtirish tizimlarining diagnostika asoslarida bir necha bosqichlarini nima qilar ekan, o'z ichiga olar ekan. Bu jarayonlarni bajarishda aniq ketma-ketlik va qurilmalarning aniq ishlashlarini imkon yaratib beradi. Avtomatlashtirish tizimlarini diagnostika qilish jarayonining asosiy bosqichlari obyekt holatini boshqarish va uning tasnifi, umumiy kichik bir to'plamdagi obyektning ishlashini tahlil qilish va uning kelajakdagi holatini bashorat qilish, ya'ni bu yaroqli yaroqsiz deganda ko'rsatkichining K1, K2 deb masalan berib rejani qilyapti. K2 kichik to'plamida joylashgan ishlamay qolgan obyektda paydo bo'lgan nosozlikni aniqlash va ushbu obyektning o'tgan holatlar orasida uning paydo bo'lishi. Endi kontrol, ya'ni koeffitsient nazorat qilish aniqlari yaroqli nazorat va yaroqsiz holati, ya'ni nazorat qilinganda qurilmalarimizning yaroqlisi va yaroqsiz holatligida bo'ladi. Kichik to'plamdagi obyektning ishlashini tahlil qilinadi nazorat qilishda, ya'ni holatini bashorat qilinadi. O'sha avtomatik texnik vositalarni yoki elektr uskunalarni texnik vositalarni holati bashorat qilinadi va ularni ishlash jarayonlari tekshirib ko'riladi. Nazorat qilinadigan kichik to'plamdagi joylashgan ishlamay qolgan obyektdagi paydo bo'lgan nosozliklarni aniqlanadi, nosozliklar, ya'ni paydo bo'lish sabablarini tahlil qilinadi. Ikkalasi ham tahlil qilinadi, holati o'rganiladilar, lekin bu yerda nosoz bo'lgan qurilmalarni bartaraf etish jarayonlari o'rganiladi. Bunun birinchisida esa ishlashi tekshirib ko'riladi va shu bilan birga holati ko'riladi u yerda. Ishlaydigan ishlash tizimi tekshirib ko'riladi. Ya'ni sinov deganda bu qo'llash doirasi va normalari bo'yicha testlar, elektr jihozlarining individual xususiyatlari minimal qabul qilinadigan mezonlarga javob berishini tasdiqlaydi. Shu bilan birga nuqsonlarni qidirib, ya'ni shu jarayondagi bo'lgan nosoz bo'lgan jarayonlar muvofiq emasligi, unaqa maqsadga muvofiq emasligi o'rganib chiqiladi. Ya'ni to'g'ri tashxis qo'yish. Sinovlar belgilangan xarakterga ko'ra tasniflanadi. Mexanik sinovlar tekshiriladi, mexanik holatda tekshiriladi. Kuch sinovlar tekshiriladi. Elektromagnit, ya'ni moslashuv sinovlari o'tkaziladi, elektr sinovlari o'tkaziladi, ishonchlik sinovlari o'tkazib boriladi. Sinov deganda har bitta qurilmani ishlab chiqarish jarayonida va laboratoriya stendida yoki bo'lmasa sal ishlash jarayonida sinab ko'rish mumkin bo'ladi. Diagnostika deganda bu asosiy maqsad mavjud texnik holatni aniqlaydi. Buning asosida allaqachon talab qilinadigan ta'mirlash hajmlari, ta'mirlashni amalga oshirishning maqsadga muvofiqligi, sinovlarning ketma-ketligi va muddatlari,
elektr jihozlarining qoldiq resurslari to'g'risida baholash olib boriladi. Effekt, ya'ni bu samara ta'sirini qilishda effekt. Effekt lotincha effectus bajarish harakat, ya'ni lotinchada effico bajarish harakati demakdir. Bu polisemantik söz bo'lib turib, söz ya'ni harakatga bo'lgan munosabat yoki harakatning natijasi bo'lgan natija. Ya'ni harakatning ish natijasi bo'ladigan samarani berishlikni ko'zda tutiladi. Effekt, ya'ni diagnostik tekshiruvdan foydalanish, ta'mirlash sonini qisqartirish, eskirgan elektr jihozlarini yangisiga almashtirish siyosatini olib borish va texnik vositalarning to'satdan ishlamay qolishini oqibatida avariyalarni kamaytirishga imkon beradi. Zaruriyat bu texnik holatni baholash, ya'ni ayniqsa quyidagi hollarda samarali bo'ladi. Obyektni balansga qabul qilish, ya'ni obyekt qiymatini aniqroq baholash, obyektlarni sug'urtalash, bu zarar xavfini kamaytirish orqali sug'urta imkon mukofotini pasaytirish, ya'ni substansiyalarni sezilarli darajada qayta jihozlash uchun imkoniyatlarning yetishmasligi, ya'ni imkoniyat, ya'ni chegarasi yetishmasligi. Bunda eski obyektlarni ish holatiga saqlash, noqonuniy ta'sir ko'rsatadigan oqibatlarni aniqlash, bunda obyekt uchinchi tomon sabablari tufayli zarar ko'rganmi, qisqartirishuv yo bo'lsa chaqmoq va boshqalarga duch kelganligini masalan tekshirib ko'riladi. Usullar, ya'ni tekshiruv usullari, metod bu usullar: elektr jihozlarining hozirgi holatini baholash, bir qator sinovlar olib borish, o'lchovlar va tahlillar orqali amalga oshiriladi. Bir nechta bosqichlar mavjud. Bunda obyekt tuzilishini tahlil qilish, ushbu turdagi uskunalarning avariya darajasi, odatdagi nuqsonlar, amaldagi ta'sirlar, ya'ni ta'mirlash, o'lchovlar va sinovlar natijalari to'g'risidagi ma'lumotlar asosida obyektning hayotini tahlil qilish, obyektda sinovlar va o'lchovlarni o'tkazish, ta'mirlashning taxmin qilingan nuqsonlari, muddatlari va hajmlari, obyektning texnik holatiga saqlash bo'yicha tavsiyalar ko'rsatilgan holda joriy texnik holati to'g'risidagi xulosa beriladi. Yondashuvlar, ya'ni texnik yondashuvlar. Bu texnik holatini baholashda ikkita yondashuvni ajratish mumkin. Obyektning kompleks tekshirish sinovlari va o'lchovlarning to'liq siklini o'tkazish, yuqori narxlarda va mehnat zichligiga yuqori aniqlik ko'rsatkichlar ega bo'lishligi, nisbatan o'z sonli moslamalar uchun javob beradi va reyting avtotransport vositasining tezkor baholash, keng qamrovli so'rov bo'yicha keyingi tadqiqotlarga ustuvor ahamiyat berishga imkon beradi. Ko'p sonli moslamalar uchun mos, ya'ni nisbatan past baho aniqligi bilan past narxlanishi, yo'qsa yaxshi, qoniqarli yoki yomon baholarga baholanishlari, narxlarga baholanishlari mumkin bo'ladi. Kompleks ekspertizasi. Kompleks ekspertiza keng qamrovli tekshiruv, quyidagi sinov va o'lchov turlari o'z ichiga oladi: hajmlar va me'yorlar bo'yicha standart sinovlar, transformator moyini tahlil qilish, misol ravishda, ya'ni bu rezervuar, kranni o'zgartiruvchi idish, flatkalar, shunga o'xshash anaqalarni qilish mumkin. Ya'ni bo'lsa kran almashtirgich ishini baholash. Bilvosita yoki to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni qisman
razredlerini ölçeş, çulgamlarını, deformasyalarını baholaş, soğutuş tizimini, transformator, yani uşa ve moy nasos dvigitillerinin, tebranışlarının tekşiriş, transformatorlarının termografik, yani uşa tekşiriş, izolyasyasının yutuş hususiyetlerini ölçeş ve başkalar. Öz içi görüldü. Vibrasyalar diagnostikası. Vibrasyalı diagnostika mahsus dastur taminat yordamida natijalarını talqin qiladi. Uskunaning asosiy ustunligi ish kuchlanishida amalga oshirish, amaliy qismning mexanik holati, ya'ni bunda tebranish diagnostikasi tekshirib o'tiladi. İzolyasyalarni tekshirish. İzolyasyalarning holatini tekshirish, ya'ni izolyatsiya qarshiligini o'lchash va uning dielektrik kuchini sinashini o'z ichiga oladi. Sxemalar orasidagi izolyatsiya qarshiligini tekshirishda simlar, ya'ni o'z boshimchalik bilan megometrda ulanadi. Megometr bilan ishlashda siz xavfsizlik qoidalariga rioya qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni mutaxassis tomonidan tekshirishda megometr yomosa priborlar yordamida tekshirishda aniq ko'zda tutilgan qonun qoidalar asosida tekshirishlar olib borish kerak bo'ladi. Bugungi mavzumiz tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.